Vau, tog'a, Malibu oldingizmi? Ha, bosib yubordim. Kreditkami? Yo'q. Variantgami? Yo'q, naqd oldim. Ha, biz so'raganda kredit yo'q edi-yu. Qulab bosa degan. Yangi mashina olibsanmi? Ha, joy chiquvdi, bosib yubordim. Bu mashinalar yaxshi emas, ishmas bu mashinalar. Mashina farqiga borasizmi? Men boramanda, tunika bu, вообще bo'lmaydi bu mashina. Bo'pti, men ketdim. Chetga saqlang mashinani, chetga. Aka, mashina yangi oldingizmi? Ha, zo'rmi? Aka, bu mashinalar modadan qoldi. Ishmas mashina bular, aka. Nimasi modadan qoladi? Yaxshi mashina-yu. Kimniki bu mashina? Meniki. Ishmas mashina-yu. Kim bo'lsa, ishmas moshina deyapti. Xato qildimmikin? Malibu olib adashdimmikin, ha? O'rta, Malibu oldingmi? Ha, Malibu oldim. Dunyodagi мусор, ishmas, tunuka, eng pacha mashina bu Malibu bo'ladi, bilaman. E, nimaga menga Malibu yoqadi? Zo'r mashina. Серьёзно yoqadimi? Ha, yoqadi. Qanchaga olding? 3. E, 13 ga ham oladi Malibuni.